Davom etamiz. Qurilish va uy-joy kommunal xo'jaligi sohasida nazorat qilish inspeksiyasi xodimlari tomonidan poytaxt bo'ylab qurilish obyektlarida kengaytirilgan tarkibda kuchaytirilgan reyd tadbirlari olib borilmoqda. Hozir shu haqida. Poytaxtimizda qurilish sohasida nazoratning yangi bosqichi boshlandi. Endi tekshiruvlar faqat hujjatlar bilan cheklanmaydi. Inspektorlar qurilish maydonlarida ishlar qanday olib borilayotgani, xavfsizlik va sifat talablariga qay darajada rioya etilayotganini bevosita joyida baholamoqda. Qurilish va uy-joy kommunal xo'jaligi sohasida nazorat qilish inspeksiyasi hamda hududiy inspeksiyalar mutaxassislari ishtirokida poytaxt bo'ylab kengaytirilgan reyd tadbirlari davom ettirilmoqda. Nazorat davomida qurilish montaj ishlarining sifati, mas'ullarning obyektdagi ishtiroki, qurilish materiallari, loyiha smeta hujjatlariga muvofiqlik va ekologik talablarga amal qilinishi o'rganilmoqda. Reydlar davomida qoidabuzarliklar ham aniqlanmoqda. Xususan, Uchtepa tumanidagi qurilish obyektlaridan birida bir nechta jiddiy kamchilik qayd etildi. Toshkent shahri Uchtepa tumanida amalga oshirilgan ishchi guruh bilan qurilish obyektlari o'rganilgan jarayonida amaldagi shaharsozlik norma qoidalari va qurilish me'yor qoidalariga zid ravishda ishlar olib borilganligi aniqlandi. Temir beton arma karkas ishlarida payvandlash shotlari yetarlicha loyihaga zid ravishda amalga oshirilgan. Qolaversa, ora yopma plitalarimizda amalga oshirilgan ishlar sifatsiz va loyihani texnik o'lcham talablariga javob bermaganligi va o'sha asosida qurilish montaj ishlari davom ettirilayotganligi aniqlandi. Aniqlangan qoidabuzarliklar yuzasidan qurilish obyekti vaqtinchalik to'xtatildi. Yuqorida keltirilgan kamchiliklar yuzasidan bartaraf qilish yuzasidan majburiy bo'lgan yozma ko'rsatmalar berildi. Mutaxassislarga ko'ra, qurilishda yo'l qo'yilgan har qanday texnologik xatolik keyinchalik binolarning mustahkamligi va aholi xavfsizligiga ta'sir qilishi mumkin. Shu bois poytaxtda bunday keng qamrovli reydlar davom ettiriladi va qonun va me'yor talablariga rioya etilishi qat'iy nazorat qilinadi. Sohiba Akromova, Abdulloh Sultonxo'jayev, Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun.